dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari namangan viloyat kengashi o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi hamda rossiya federatsiyasining ufa shahridagi organik kimyo instituti bilan hamkorlikda issiqxonalarda mahsulotlar yetishtirishda mineral organik o'g'itlarni qo'llash texnologiyasi mavzusida amaliy o'quv seminari o'tkazildi qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshirilayotgan islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsad bozorlarimiz to'kinligini ta'minlash bilan birga eksport salohiyatini oshirishga qaratilgan bu o'rinda yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarining ekologik toza yuqori sifatli bozorga bo'lishi muhim ahamiyatga ega viloyatdagi fermer va dehqon xo'jaliklari ham ana shu maqsadda harakat qilmoqda to'rqo'rg'on tumanidagi ko'klam zamin mas'uliyati cheklangan jamiyatning bugun o'ttiz ikki gektarli issiqxonasi mavjud ularda pomidor bodring bulg'or qalampir va baqlajon yetishtiriladi yiliga ikki marta hosil olayotgan tadbirkor mahsulotning asosiy qismini rossiya qozog'iston va qirg'izistonga eksport qiladi ayni paytda yetti gektarli issiqxonaga gektariga yigirma ikki ming tubdan pomidor bodring va bulg'or qalampiri ekilib parvarish qilinmoqda fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari namagan viloyat kengashi tomonidan o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi hamda rossiya federatsiyasining ufa shahridagi organik kimyo instituti bilan hamkorlikda issiqxonalarda mahsulotlar yetishtirishda mineral organik o'g'itlarni qo'llash texnologiyasi mavzusidagi amaliy o'quv seminar ishtirokchilari issiqxona faoliyati bilan yaqindan tanishdilar tajriba tariqasida institut professorlari yaratgan kichik xarajatlar evaziga hosillor oshirish imkonini beruvchi mineral organik o'g'itlar bilan pomidor <laughs> ko'chatlariga ishlov berildi institutimiz o'zbekiston bilan bir necha yildan beri hamkorlik qiladi biz paxtachilik g'allachilik va boshqa qishloq xo'jaligi ekinlaridan mo'l hosil olishda dehqonlarga arzon va sifatli mineral organik o'g'itlar ustida ish olib boramiz ko'p yillik tajribalarimiz orqali yaratayotgan yangiliklarimiz fermerlar dehqon xo'jaliklari va tomorqachilar uchun hosildorlikni oshirishga ko'mak beradi qolaversa butun dunyo kimyoviy vositalardan qochib organik o'g'itlardan keng foydalanmoqda va bu usulda yetishtirilayotgan mahsulotlar eksport salohiyatini oshirishga xizmat qiladi seminarning nazariy qismida mutaxassislar hosildorlikni oshirish yo'lida xorijiy hamkorlar bilan amalga oshirilayotgan ishlar ekologik toza qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirish yo'lidagi yangiliklar haqida fikr mulohazalar almashdilar